بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحبتمز مذهب باشمز إمام أعظم رحمة الله عليه خصوص لرددر ول janobni hayotlarini, ilmiy faoliyatlarini, dinimiz uchun qilgan xizmatlarini gapirishlikdan oldin bir mavzuda to'xtalib o'tishligini ixtiyor etdik. Bu ham bo'lsa buyuk sahobiy Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu haqida bir ikki og'iz ma'lumotga ega bo'lishligimizni ixtiyor etdik. Abdulloh ibn Mas'ud yosh o'smirin yigit edilar. Dalada, dashtda Quraysh kattalaridan Utbat ibn al-Mu'aytni qo'ylarini boqib yuradigan cho'pon yigit edilar. Bir kun ana shu ishlar bilan mashg'ul bo'lib sahroda yurganlarida ikki kishi ularning oldiga, u kishining oldilariga keladilar. Ular, biz chanqadik, qo'ylaringni sutidan bizlarga ichirgin, deyishdi. Shunda Abdulloh ibn Mas'ud, yosh o'smirin yigit, bu qo'ylar menga omonat, ular meniki emas. Ularning sutidan sizlarni ichira olmayman, deb uzrini aytdi. Shunda u kelganlar, qo'ylaringni ichida, sog'liqlarning ichida qo'chqor tegmagan, bola tug'magan qo'ylardan bormi? Bor, dedilar. Bo'lsa bizga bittasini keltir. Bittasini olib keltirdim. Shunda bittalari haligi qo'yni, bola tug'magan, qo'chqor ko'rmagan qo'yni yelinini ushlab bir narsalarni deb duo qilib pichirladi. Shunda qo'yni yelini sutga to'ldi. Yonlaridagi sheriklari tog'i toshdan izlab bir toshni keltirdilar. Toshni ichi ozgina o'yilgan sifat, ichiga bir narsa solib ichadigan holatdagi tosh. Haligi toshni sheriklariga uzatdilar. Sheriklari qo'yni yelinidan ana shu toshga qo'yni sog'ib sutini oldilar. O'zlari ichdilar va sheriklarni ichirdilar va menga ham ichirdilar. Haligi holatni ko'rib juda dahshatga tushdim. Va sekin so'ng haligi duo o'qigan kishi yana yelinni ushlab unga pichirlab yelinni siqilishga buyruq qildi. Yelin yana joyiga keldi. Bu holatni ko'rib u kishining oldilariga sekin kelib, nima deganingizni menga ham o'rgating, dedim. Shunda ul kishi, innaka g'ulamun muallim. Sen olim yigit bo'lasan. O'rgatilgan, ta'lim berilgan yigit bo'lasan, deb mani haqqimda yaxshi so'zini, yaxshi istakni bildirdilar. Keyin bilsam, u ikkalalardan bittalari payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ekanlar. Payg'ambarimiz alayhissalomga berilgan mo'jizani men guvohi bo'libman. Yonlaridagi sheriklari Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ekanlar. U kishi Abdulloh ibn Mas'ud payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning oldilariga kelib, iymonga kelib, islomga kirganliklarini e'lon qildilar. Islomga 6-chi kishi bo'lib kirganlari kitoblarimizda zikr qilinadi. Demak, Abdulloh ibn Mas'ud islomni avvalgilarni qatorida qabul qilgan sahobiylardan
bo'lgan ekanlar. So'ng Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu hayotlarini ilm o'rganish, islomni o'rganish va payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning xizmatlarini qilishlikka bag'ishladilar. Islomni avvalida vaziyat, holat juda og'ir bo'lgan. Sahobalar musulmon bo'lganliklarini Makka mushriklaridan yashirganlar. Bilib qolsalar, ular qattiq azorlarni berishgan. Bir kun ana shu ozchilik sahobi o'zaro o'tirganlarida hali bu Quraysh Qur'onni eshitgani yo'q. Kim chiqib Qurayshga Qur'onni eshittirarkin o'qib deganlarida yosh ibn Mas'ud men o'qiyman chiqib dedilar. Shunda sheriklar yo'q, sen chiqmagan. Chunki seni himoya qiladigan odam yo'q. U kishi nihoyatda faqir, kambag'al oiladan edilar. U kishining himoyachilari bo'lmagan. Shunda ibn Mas'ud meni Alloh taolo himoya qiladi dedilar. So'ng ertasiga choshgoh paytda ana shu Qurayshlar yig'ilib o'tiradigan Ka'bani atrofiga kelib baland tovushda bismillohni aytib, orqasidan Ar-Rahman allamal Qur'an xalaqal insana allamahu al-bayan oyat karimalar bilan boshlanuvchi surani boshidan o'qiy boshladilar qattiq tovush bilan. Shunda Quraysh mushriklari hayron bo'lib, bu nima o'qiyapti deyishdi. Shunda bir-birlariga anavi Muhammaddan eshitgan narsasini o'qiyotgan bo'lsa kerak deb ular dahshatga tushib kelib qarasalar, kambag'al Abdulloh ibn Mas'ud. Ular to'xta desalar ham ibn Mas'ud to'xtamadilar. Ular ibn Mas'udni ura boshlashdi. Yuzlarini qonatishdi. To to'xtatgunlaricha hech imkoniyat bo'lmaguncha oyatni o'qiyverdilar. Va ana shu holatda ashoblarini, do'stlarini oldilariga qaytib bordilar. Shunda sheriklari mana shu narsani biz kutgan edik-da. Deganlarida ibn Mas'ud, agar yana bor desangiz, men bemalol borib o'qiyveraman dedilar. Alloh taolo ana shunday shijoat, Alloh taolo ana shunday himmatni ato etgan sahobiylardan edilar. Hayotlarini Qur'on o'rganishga, payg'ambarimiz alayhissalomning sunnatlarini o'rganishga baxshida qildilar. Payg'ambarimizga juda ham yaqin yurardilar. Ko'p birga bo'lardilar. U kishiga xonadonlarda, Rasulullohning xonadonlarida kirishlikka berilgan izn boshqa biror bir sahobiyga nasib qilmagan. Doim birga bo'lishlikka harakat qilardilar. Payg'ambarimizga tahorat suvlarini qilib berardilar, kalishlarini o'nglab turardilar. Tashqariga chiqqanlarida doim yonlarida birga hamroh bo'lardi. Rasululloh bilan birga hamma g'azovatlarda qatnashdilar. Qur'on ilmiga asos Qur'on ilmiga juda katta e'tibor berganlar. O'zlarining bir so'zlari bor. Akhadtu min fami Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam 70 suratan la yunazi'uni fiha ahad. Payg'ambarimiz alayhissalomning o'zlarini og'izlaridan men 70 ta surani olganman. Shuning uchun hech kim bu suralarda men bilan tortisha olmas edi dedilar. 70 ta surani Rasulullohning og'izlaridan men qabul qilib olganman dedilar. Bu Ibn Mas'udga nasib qilgan ulug' nasiba edi. Qur'onni o'qishlikka juda ham mohir edilar. Juda ham tajvid bilan joyiga qo'yib qiroat qilardilar. Payg'ambarimiz alayhissalom shu ma'noda sahobalarga aytganlar. Kim Qur'onni yangi nozil bo'lgandek o'qishlikni xohlasa, Ibn Ummi Abdni qiroatida o'qisin. Ibn Ummi Abd Ibn Mas'ud bo'ladilar. Kim Qur'onni yangi endi nozil bo'lgandek eshitishligini xohlasa, Ibn Ummi Abdni qiroatiga quloq solsin, qiroatini eshitsin der edilar. Bu payg'ambarimizdan Ibn Mas'udni qiroatlariga, Qur'on tilovatlariga berilgan juda katta baho edi. Bir kun o'zlari Ibn Mas'udni chaqirib, "Menga Qur'on o'qi" dedilar. Shunda Ibn Mas'ud "Aqra'u alayk
va alayka unzila ya rasululloh. Sizga o'qiymanmi? Qur'on sizga nozil qilingan-ku, dedilar. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom shunday ma'noda aytdilar. Men Qur'oni Karimni boshqadan eshitishlikni xohlayman. Deganlarda Ibn Mas'ud tilovat qildilar. Niso surasidan o'qidilar. Bismillahirrohmanirrohim. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا نساء سورة 41 آيات كريمة أنا شو آيات كريمة أخي ينلرد حسبك يا ابن مسعود إي ابن مسعود سنجة شو كفاية قلد كفاية قلد ديدلر قرسل رسول الله نهاية يغية شكينلر كوزلردن ياش أقريد Chunki bu oyat karimaning ma'nosi tafsirida tafsiri shundan iboratki, Alloh taolo har bir ummatdan bir guvoh keltirganimizda va ana shularning ustidan seni guvoh qilgan kunimizda hol qanday bo'lar degan ma'nodagi oyat karimalarni payg'ambarimiz alayhissalom eshitganlarida o'zidan to'xtata olmasdan Ibn Mas'udni qiroatdan to'xtashlikka buyurdilar. Ibn Mas'ud Qur'on qiroatida ana shunday maqomga, yuksak maqomga ega bo'lgan sahobiy edilar. Ibn Mas'ud haqlarida payg'ambarimiz alayhissalom ko'p gapirganlar. Muborak so'zlardan biri "Law kuntu mu'ammiran ahadan duna shural" muslimin la amartu ibna ummi abdin agar biror bir kishini musulmonlarning maslahatisiz bir joyga amir qilib qo'yishlik istagida bo'lganimda qo'ymoqchi bo'lsam ibnu ummi abd ya'ni abdulloh ibn mas'udni ana shunday tayinlab qo'ygan bo'lardim dedilar ya'ni uni biromini maslahat qilib o'tirishim yo'q o'tirishim shart emas shunday tayinlab qo'yardim dedilar. Radiyatu li ummati ma radiya laha ibn ummi abd va karihtu li ummati ma kariha laha ibn ummi abd. Men ummatimga Ibn Mas'ud ibn ummi abd rozi bo'lgan narsaga roziman. Va ummatim uchun Ibn ummi abd ya'ni Ibn Mas'ud karih ko'rgan ishni men ham karih ko'raman dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom tarafidan Ibn Mas'udga ana shunday yuksak baho berilyapti. Ummatimga uni men xohlasa, men o'sha narsaga roziman dedilar. Nimani yoqtirmasa, nimani karih ko'rsa ummatim uchun o'sha narsani men ham karih ko'raman dedilar. Mana bu payg'ambarimiz alayhissalomning muborak so'zlaridan shuni anglab olsak bo'ladiki, Ibn Mas'ud ilmda ana shunday katta nasibaning egalari bo'lganlar. Hazrati Umar radhiyallohu anhuning zamonlari. Payg'ambarimizdan keyin Hazrati Umar dinu diyonatni o'rgatish uchun, dinu diyonatdan Qur'on va sunnatdan ta'lim berishlik uchun Ibn Mas'udni Kufaga jo'natadilar. Va Kufa ahliga yozgan maktublarida shunday deydilar: "Inni vallohi والله الذي لا إله إلا هو قد آثرتكم به على نفسي من ابن مسعود قسم الله كي ابن مسعود كي özlerimden göre sizlerini üstün tuttum sizlerini layık tuttum yani özümge ibn mas'ud kerak bo'lsa ham uni sizlarning oldingizga yuboryapman فخذوا منه وتعلموا سيز ابن مسعودتن اولين و علم اورغاني dedilar. Hazrat Umar radhiyallahu anhu zamonlarida Ibn Mas'udni demak Kufaga jo'natadilar. Ibn Mas'ud kelib Kufada Kufa ahliga dinu diyonatni o'rgatadilar. Muallimlik, mudarrislik qiladilar. Qur'on sunnatni o'rgatadilar. Shariat ahkomlaridan Kufa ahliga dars beradilar. Kufa ahli
Ibn Mas'uddan dinu diyonatni o'rganadilar. Qur'on sunnatni o'rganadilar. Kitoblarimizda zikr qilinadi. 4000 kishi tayyorlagan faqihlarning soni 4000 ga yetadi. 4000 ga yetadi. Shuning uchun Hazrati Umar radhiyallohu anhu bir so'zlarida qad muliya fiqhan Ibn Mas'ud fiqya ilmga to'lib toshgan odam degan gaplari bo'lgan. Degan gaplari bor. So'ng bir zamonlar kelib Ibn Mas'uddan keyin Hazrati Ali'ni ham nasibalari Kufaga sochilgan ekan. Kufa shahrini o'zlarining davlatlarini poytaxti qilganlar. Kufa shahriga kelganlarida Kufa aholisidagi olimlarni, faqihlarni, fuqaholarni ko'rib Hazrati Ali dedilar. Rahimallohu ibn ummi abd qad mala'a hadhihi al-qaryata ilman. Abdulloh ibn Mas'udga Alloh taoloning marhamati bo'lsin. Allohning rahmati bo'lsin. Bu shaharni ilmga to'ldirib yubordilar-ku degan ekanlar. Ibn Mas'ud, Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu Kufada yashagan paytlarida u kishidan boshqa yana ana shu mashhur juda ulug' sahobiylardan Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu, Huzayfa ibn al-Yaman radhiyallohu anhu, Ammor ibn Yasir radhiyallohu anhu va Abu Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhular ham Kufada istiqomat qilganlar. Va shu bilan birga kitoblarimizda zikr qilinadi. Kufada 1.5 mingta sahobiy qaror topgan. 1.5 mingta sahobiy doim turib Kufada yashagan. U kelib ketadiganlardan boshqalar. Ana shunday zotlar bilan Kufa shahri ilm markaziga aylandi. Dini ilmlar, islomiy ilmlar markaziga aylangan bir shahar bo'lgan. Ana shu sahobiy olim sahobiylarning ichida eng ulug'laridan Ibn Mas'ud va Hazrat Ali karramallohu vajha Kufada turganlar. Buning hikmatini qarang. Masruq rahmatullohi alayh ulug' tabi'i ulamolardan. Bu kishi aytadilarki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning zamonlarida fatvo beradigan sahobalar ko'p bo'lgan. Lekin hammalarining ilmi 6 ta sahobiyga jam qilingan. 6 ta sahobiy hammalarining ilmini jam qilgan. Lekin shu bilan birga ana shu 6 ta sahobiyni hammalarini ilmi 2 ta sahobiyda jam bo'lgan edi. Birlari Ali, ikkinchilari Ibn Mas'ud edi dedilar. Ana shu butun sahobiylarning ilmi jam qilingan 2 sahobiy aynan shu Kufada kelib yashab bir necha yillar shu joyda istiqomat qilib, xalqqa mudarrislik qilib, din-u diyonatdan ta'lim berganlar. Mana bu holat har bir mu'min musulmonni o'yga solib qo'yadigan holat. Biz Imom Azam mazhab boshimiz Abu Hanifa Nu'man bin Thabit rahmatullohi alayh so'zlarida gapirishlikdan oldin ana shu haqiqatni yaxshi bildirib qo'yishligini ixtiyor etdik. Nega? Chunki Imom Azam rahmatullohi alayh aynan ana shu Kufa shahrida tavallud topganlar. Demak, ilm markazi bo'lgan, islomiy ilmlar markazi bo'lgan Kufa shahrida Imom Azam rahmatullohi alayh dunyoga kelganlar. Mana bu holat har bir mu'min musulmonni albatta o'yga solish kerak, fikrga solish kerak. Inshaalloh keyingi suhbatlarimizda yana biz bu mavzuni davom etishligini niyat qilganmiz. Va so'zimiz oxirida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga Allohning salovati va salomlari bo'lsin. Va u zotning sahobiylariga Alloh taoloning rizoligi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.